Barchaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aziz obunachilarimiz. Oybekjon, anchadan beri shu Matiz narxlarini ko'rsatmay qo'ydingiz deganlar uchun mana do'stlar, Matiz bozoriga ham keldik. Bugun biz Namangan Norm mashina bozoridamiz. Bugungi sanamiz 10-oktyabr hafta kuniga do'stlar, payshanba. Hozir sizlar uchun Matiz narxlarini ko'rsatib o'tamiz. Matizlardan do'stlar har xilidan chiqqan. Videoni o'tkazmasdan diqqat bilan tomosha qilib boraverasiz. Video olsa like basıp kanalga menga obuna qo'yishni unutmasligingiz kerak. Do'stlar, agarda sizlarda ham mobodo shunga o'xshab sotiladigan mashinalar bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishlaringiz mumkin. Online reklama qilib beramiz. Bozorga olib kelib, bu yerda bir ko'miringizni o'tkazmaysiz. Online Oybekjon shu kanalingizga e'lon qilib bering deb, reklama qilib bering deb juda ko'pchilik iltimos qilishyapti. Xabar beryapmiz. Ko'pchilik fikrini sotib, ishlarni bitirib beryapmiz. Bemalol sizlar ham ushbu xizmatimizdan foydalanishlaringiz mumkin. Uchinchi mashina tepadagi raqamlarga murojaat qilasizlar. Do'stlar, Telegram kanal ham ochib qo'yganmiz. Unga ham o'ta obuna qo'ysanglar, mana shu bugungi kunda realni sotilgan mashinalarimizni Telegram kanalimizda kuzatib boshlaymiz keyin va bozorga chiqmagan mashinalarimizni ham Telegram kanalimizda kuzatib borishinglar mumkin. Do'stlar, ketdik mana shu Matiz bozori, ko'rib turibsizlar, juda ham ko'p matizlarimiz chiqqan. Hozir bir chekkada chiroyli qilib egalari ruxsat berganini chiroyli qilib ko'rsatib boraveramiz. Xo'sh, birinchi bo'lib o'rtoqlar, mana mana shu Matizimizdan boshladik. 2013-da akanglar, 2013-yilda ishlab chiqarilgan o'rtoqlar, mana oppoq rangdagi Matizimizdan ko'rsatib o'tamiz. Kraskasi o'rtoqlar mana shu kirilovda o'zida bor deyishyapti, qolgan joylari top-toza ekan. Qancha yurdi aka bu? 230 000 yo'l yurgan o'rtoqlar, mana motorlari, rasxod yo'q, ha? Ha, yevro. Xo'p, gazda urinapti, ha? Gaz benzin yuradi. Gaz benzinda yuryapti. Xo'p, bo'ldi. Balonlari do'stlar, ko'rib turibsizlar, o'rta holatda. Chexollar ko'rib turibsizlar, yangi taqib qo'yishdi mana chexollarimiz. Ko'ringlar mana do'stlar, Matiz o'zlari bo'lsa, mana apshipkalarimiz. Xo'p, mana orqasidan ham bitta ko'rsatib qo'yaman. Mana ortlardan ham yaxshi Matizimiz holati, mana tonirovkalar qilib qo'yishdi. Tarpedalarimiz ham yaxshi. Xo'p, nechta pul deyapti aka? 4200 dollar. Kamaytirib beramiz. Hop, faqat naqdga bu, variant barter yo'q. Qancha atrof deb aytadi endi aka? 3.5-4 atrofida kelishtirib beriladi. O'rtoqlar 3.5 bilan 4 atrofida kelishtirib beramiz. Mana shu bitta kirilovda, kirilovda kraskasi bor, qolgan joyi top toza. Xohlagan ustasini olib kelib tekshirib olaveradi aka. Hujjatidan muammo yo'q. Generalli bo'ladimi? Bo'ladi. Beraverasiz generalni. Generalni ham berishaverar ekan. Telefon nomer 93-lik 963 92 29 atrofida kelishtirib beriladi. Bozor bo'ldimi aka buni? Bozor bo'ldi. Nech pulga bermadingiz? Endi har xil biz so'rashyapti. 36 ham qilishdi, 35 ham qilishdi. Har xil. Ha, bo'ldi. Do'stlar, endi kelasizlar, ko'rasizlar, ustangiz bilan minib ko'rib yoqsa, mana tepasida turib baraka qilib olaverasizlar. Aka, bozoringiz bo'lsin. Salomat bo'ling. Xohlasa telefon qilishadi. 500 berib oladigan ham bormi? 500 yo'q, 500 ga berishmaydi. Yo, aka, biz unaqani tavsiya qilmaymiz aka. Oling, naqd oling. Kreditga tavsiya qilmaymiz biz. To'g'rimi aka? Naqd olinglar, mazza qilib mininglar. Xo'p. 500 berib qo'yib, og'ini kredit qilib qiynalib nima keragi bor? Qaysi sababli olganingiz? Mashinami? Xo'p, nechchi aka yili? 2005. Bu propandami? O'rtoqlar, mana 2005-yilda ishlab chiqarilgan, mana tayyor taksi qilib yurgan mashinachkilar aka o'zi, ha? Zadni kameralarimiz necha bormi? Propan nechtalik o'rnagan aka? 35-tali. 35-tali. Endi kraskalari bor ekan, ha? Kraskasi. Kraskasi. Bor. Xo'p, udar kaltak bo'lmagan, lekin, ha? Xo'p, balonlarimiz kishiga almashtirib olamiz ekan, ha? Hozircha yurtursak bo'laveradi. Endi mashinamiz haqiqiy taksi qilgan ekan, haqiqiy aka. Motorlar qanaqa aka, yaxshimi? Motorlar zo'r aka, adovlari zo'r. Yo, olib chiqib mineralni bitta kapot qilib olish kerak, chaqa chiqasiz. O, qarang aka, kamerada bori. Mashinasi chaqa chiqqanlari ham bilinmaydi, qarang. Yo, boshqacha chiroyli ko'rinyapti-da. Mana shu chaqa chiqqanlari ham bor, uncha-muncha chiqqan ko'rinmaydi.
Hop, dostlar bana. Motor korobka. Yaxşı. Neç pul aka? Pulu. 2300 verdim aka. 2300 kami bor. 19 ga bermaydi. 19 ga bermadingiz. Topu to'g'riga berar ekansiz ha. 2 ga berasizmi? Telefon qilishaversinmi? Beraman. Ana o'rtoqlar, 2000 dollarga Matiz berib yuboraman deyapti. Sizlarni mana bitta ko'rsatib qo'y, haqiqatdan salonni ko'rsatmadim. Mana salonlarni ham ko'rishlar mumkin o'rtoqlar. Ey, o super ekani. Gap yo'q. Mana salonlarni ham ko'rishlar mumkin. Aka, propanda nechta kilometr yuryapti bu? 400 kilometr bo'ladi. 400 kilometr. Bitta zapravka bilan. E, ana tayyor o'rtoqlar. Eng asosisi qishda qiynalmaysizlar. Uje gazlar uje o'chirib bo'lishni boshlayapti. Endi qishda muammo bo'lmaydi. Propanni qo'yib qiz-qiz onlaynni qatnavrasizlar. Telefon nomer aka? 93-lar. 730 15 15. 15 15 ha? Shu nomerlarga do'stlar mana ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar. 2000 dollarga Matiz Norin avtomashina bozorida. Bo'ldi. Aka, bozorni bersan, salomat bo'ling. Davlat telefon qilsa-da. Tak. Aka, bularni ko'ring, sotilgan u. Qani, kim ekan buni egalari? Mana oppoqlardan ko'ringlar, oq yaxshi. Oq stalnoy. Bo'lsa yaxshi. Qani kiygasin. Matiz bozorida ham odam ko'p ekan, ha? Hop, necha ekan akalar bu? 11 aka. Ko'rsak bo'ladimi? Bemalol. 11 o'rtoqlar mana. Ko'ringlarchi. Metan o'rnatdi. Aka, kraskasi qanaqa? Kraskasi tomdan pastda. Tomdan pastda kraskasi bor ekan. Unaqa udar kaltaklar yo'q, ha? Do'stlar, mana ko'ringlarchi. Tomdan pastda bor, lekin udar kalta yo'q. Etibetida deyshapti. Hop, yurgani qancha bo'pti ekan? Yili necha dedingiz? 11, ha? Hop, 11 o'rtoqlar 191 ming. Ko'rsatyapti endi tablomiz. Leluling ko'riklari bor, chek qo'llari. Hop. Gaz o'rnagan ko'rdik. Mana ortidan umumiy ko'rinishi. Qiziqqanlar ko'ringlarchi. Xo'sh. Aka, mashinada ayb kamchilik yo'q, ha? Minishga tayyor. Faqat gazini bosaylar. Nech pul ekan? 3300 kelishamiz, kabi. 3300 dollar kelishtirib beriladi. Ha. Faqat naqdmisizda? Naqd aka. Variant yo'q, ha? Variant qilib beraveraman, 1 oy, 2 oy. Qancha puli borga? 2000 puli borga. 2000 puli borga, uzog'i 2 oygacha variant qilib beriladi. Variant qilib beriladi. Ana o'rtoqlar, 2000 dollar puli borlar ham bemalol aloqaga chiqishaversin, ha, demak. 2011. 2011 o'rtoqlar, mana ma'qul kelsa aloqaga chiqinglar. Yana bormi sizda? Mana mana shu 5 chilasini menda. Ha. Oho, 5 ta ekan aka, o'rtoqlar, bir emas, 5 ta. Bular yili necha? 2014. 14. 2010 uchalasi. Uchalasi ham 2010. Bunisi 14, ha? Xo'p, 14 ham bo'laradimi 2000 puli borga chiqish ko'rsinmi? Yo, bu naqdga aka. Ha, bu naqdga. Ha, qolganlarini qilib beramiz. Qilib beraveraylik. 10 larda? U bular o'rtoqlar, buni 2000 puli borlar, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Akada bir emas, 5 ta mashinalari bor ekan. Xo'p, buni naqqa gaplashamiz, ha? Xo'p, bu o'rtoqlar mana, gazlar o'rnatdi. Qancha yurdi bu? 130 ming. Kraskasi? Toza. Toza, o'rtoqlar mana. Tozasidan so'raganlarga, tozasi ham bor mana. Petnor rehtovkalar ham yo'q, aka. Petnor rehtovkalari ham yo'q mana. Mana salonlarni ko'rishlar mumkin, oynalar. Knopka super ko'rik yashlab qo'yilgan. Mana yurgani 124 ming ko'rsatyapti. Mana ortadan umumiy ko'rinishi. Hop. Aka, qayerga ketib qoldi? O, klient kelib qoldi. Voy, aka, buni puli qancha? Qaysi birini? 14-di. 4,5 ming kami bor, aka. 4,5 ming? Buni naqqa gaplashamiz, ha? Naqqa. Faqat naq. Variant, barter yo'q, ha? Hop, 4,5 ming. 4dan tushamizmi, aka? 4dan naqqa? 4dan tepada. 4 bilan 4,5 olasiz.
Hop, ortalar tur bilen tur yarım orası da geliştirip yerimiz iş yaptı. Bunu gördüler, şu kreskeler hem taze iş yaptı. Şimdi yağını kelesler, ustanız bilen kreskesini, yağ bir yağını şuna diken ustasını alıp gidip tekşirtir var orası da ortalar. 2000 bölü varlar ki bana kogandı, bulardı, variant haberi öğrenmendi iş yaptı. Hazır telefon numaralarını hem haberi almış. Hakkı girerli var orada. Hop, telefon numar. 90 turlik 507-05-05 rakamlarına dostlar bana benim ala alakaya çıkıyoruz. Hakkı da bana variant gelen bu. 2010'ları da bunlar ha. Tayyara bunlar ha. Tayyara bu oldu. Hakkı bazı artı versin dağılırsa telefon kuluşuyordu bana. Müracaat kuluyoruz. Kası bir. Hop. Gettik. Hani 2000 kulübü olur ki Matiz var. 2-3 ayda bir ilişki bulsa görüyoruz. Matiz bozar bana ortağla. Var öyle. Ooo Matiz bozar. Hoş da gittik. Yani bestlerden görelim ki. Best diyorum best. Matiz görelim öpülü. Al arzanlardan görelimiz. Yarım min. Maşı bardağı göreyim. Ne çeken yine? Ha. 2008. Kursa bulur adı mahir? Orta ola bak. Kureyla açı 2008. En kreske bogan şikil ha? Polni kreske şikil ha? Tamlardan var ha. Polni kreske iken orta ola. 2008. Hop motor kanaka. Ha? Kanik ureylikçi. Hop orta ola bana. Motorda rasvodlar yok mu? Yok. Gazda o'rnapti. Udor kaltak yok mu aldı da? Bütün mü aldılar? Bütün mü aldılar? Bütün aşı kraskes çatak. Kraskes halas ha? Ho, bu oldu. Hadoylar hem yakışı mı? Hadoylar zor. Gazı 65 TL timir ha? 65 TL timir balon halatları. İyi, bana salonlar diyeyim. Kuruşuyla mümkün. Hop. Bana. Ortadan ko'rinishini ham ko'rsatib qo'y. Aka puliga nech pul bu? 2800. Kami bor-a? Faqat naqqami? Nech pul qilib beramiz aka naqqa? Bitta da sanayman deganga. Ayting. 2300. Qanchaga? 2400 ekanda 33 million, 33 millionmiz. 2400. 2400 ga bo'ladimi? Bo'ladi. Orta olamana 2400 dolarga özlan işige ege bege miremen digerilege mene tayyor Matiz alıp mesele bol oladı indi özün işige doğru mu ki alıp mene aka baka aylar yem ege bege mamın yani bol oladı orta olay indi mene alıp ele mene kreyem kısayla bol oladı. Hop telefon nömer 77'lik 345 16 10 ha? Ha. 99'lik. 611 73 86. Ye bu nima bilan yuryapti bu? Nima paqlayapti bu? Motor shaqilib qopti. Ortalar 2011 yılda işler çıkardık. Matizimiz bana bereke boptu. Kaç oldu ki bu? 3100 dolarlık bereke boldu. Ortalar 3100 dolarlık bana bereke boptu. Matizimiz kareli. Kreskeler ağa ne kadar? Yok hesap. Yok hesap. Yok. Kullu bulsun aldınız mı siz? Berekesin bir sakin. Yaş güllege mi neyin? Zor. Orta ola bana. Moşnamız zor eken halatı bana. Kullu olsun zor. Kurup, tekşirip, hava yakını kapı aldıyla. Gap yok. Zor. Kayık ettiğin de ki bu? Çüske ketti. Çüstü ben. Çüske ketti. Gap yok. 3100 dolarlığa yılı neti dediniz? 2011. Kullu olsun. Yaş güllege mi neyin? Zor. Takiden şamalı otursun. Yaxşı, zor. Ana, ortalar. Norun maşını bazarda savda başlandı. Ekelerimiz bana alışıbdı. Yapıyor hake. Yaxşı güle gömünüyle, zor. İndik ettik.
Yaxshi bo'pti narx, ha? Xo'sh. Mana bu tomonda do'stlar. Tabii bo'lim men 5 tiladim aka. Ko'rsak bo'ladimi? Ana o'rtoqlar 5 so'raganlarga mana nechi yil? 2007-yil. 2007-yilda ishlab chiqarilgan kraskalari. Kraskalari bor, qalqagi yo'q. Nech foiz? Pulini 4000 deb to'g'ri vaqt beramiz. Qancha? 4000 dollar kam bor. Ha, 4000 dollar. Bormi nasasi bor? Ha. Uje rul, LED-lar ham qo'yilibdi. Benzin gazda yuradi, ha. Bak oylarimiz do'stlar. Rul, Tesla monitor. Ana. Registrator hammasi bor. Hamma ham bor. Rullar ham o'rtoqlar mali bu rullar qo'yib qo'yishibdi mana ko'ringlar. Xo'p, Tesla monitor, ha. Mana barlarni ham ko'ringlar, barlar, video registrator. Pul. O'rtoqlar mana ko'ringlar, polikda ham zo'ridan taqib qo'yishdi gazi. Tayyor, temir gaz. Tablolar ham boshqacha, ha? Mana boshqacha. O'rtoqlar mana tablolarni ham ko'ringlar. Ha, ancha mehr berilibdi, ancha mashinaga qaralgan do'stlar mana. Xo'p, puliga qancha dedingiz? Pulim 4000 deb, 9000 kam bu. 4000 kamaytir beramiz. Naqd kam, 9000 kam esa halol nesegan beramiz. Qancha puli borga? 1.5-2000 puli bor. 1.5-2000 puli borga necha oygacha beramiz halol nesegan? Ana o'rtoqlar, 1.5-2000 dollar puli borga ham mana 6 oygacha halol nesegaga mana beramiz deyapti. Naqqa 4000 kametr beradi, ha? Xo'p, 3.5 atrofida o'tmaydimi? 3.5 atrofida. 3.5 atrofida kelishtirib beradi. Generalni bo'ladimi? General. Ye, ana o'rtoqlar, generalni ham qilib beraveraman deyapti. Mana ko'ringlar do'stlar, 1.5-2000 puli borlar ham. Ha, bular ham bormi? Ehe, akada bu 2008 MX 2009 Prosto. 2008 MX Nargis Prosto, ha? Bu ham 8, ha? 3600 dan. 3600 dan kam bo'ladi. Ha, bularni ham qo'yib beramizmi? Bular ham shunaqa variantkam, naqdga. 1.5-2000 puli borga. E, ana o'rtoqlar, xohlaganlarga mana MX bor ekan. O'sha tomonda Prosto deganlarga Prosto ham bor ekan. Uning yili nechi? 2009. Bunisi ham 8-9 o'rtoqlar. Mana buni ham 1.5-2000 puli borga 6 oygacha halol nasiya bo'lsa qibir o'ramiz deyishyapti. Mana do'stlar, ko'ringlar. Mashinada ham kamchilik yo'q, ha? Tayyor. Kraskalarchi? Kraskalari bor, suyaklari bor. Kraskalari bor. Endi ustangiz bilan kelib, ko'rib, tekshirib olasizlar qolganini do'stlar, mana. 2.5000, 1.5000 puli borga ham halol narsaga 6 oygacha qibir o'ramiz deyishyapti. Mana ko'ringlar, o'rtoqlar. Pul ozroqlarga ham bor ekan iloji. Gap bo'lishi mumkin emas. Mana. Akada bir emas, 3ta. Qaysi biri ma'qul kelsa, 5 deganlarga 5 dan bor ekan. Aka telefon nomer 88. 88lik 250 250lik 66 66 66. Shu nomerlarga do'sa mana aloqaga chiqaverasizlar, albatta Oybekus kanalidan ko'rib chiqdim desanglar, sizlarga chiroyli narxlarda qilib beriladi o'rtoqlar. Mana variantga so'raganlarga Matiz bozoridan. Xo'p, bo'ldi ana do'stlar. Aka bozorni bilsin, salomat bo'ling. Ash tomonda Matizlarimizni yana bir ikki ko'raylik o'rtoqlar. Mana bu yerlar Spark bo'lsa ham bo'lib ketdi, ha? Sparklar qancha ekan? Iya, mana rang ham zo'r, ha? Kimdan ekan mashin? Mashinga qiziqqanim. Ajoyib, Matizga yarashadi. Sizlarda ham aka bu? Kim ekan egasi? Kimniki? Sizdanmi? Ko'rsak bo'ladimi? Nechi yil? 14. O'rtoqlar, 14 ekan mana. Mana sizga yarashadi mana shu rang, lekin mana qaranglar. Xo'sh. Tushunsizlarmi? Aga keling buni ma'lumotini bering, sotaylik buni. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamang. 14 deyapsizmi yilini? Kraskasichi? Kraskasi bitta eshikda, yuzakda. Eshikda, oldi eshikda. Yuzakki u ham. Qirilganiga sepilgan. Qolgan joyi top-toza. Ha, udar kaltagini xohlagan spes ustasini olib kelib tekshirib olaveradi. Motorchi? Motor zo'r. Rasot yo'q, ha? Adovlar ham yaxshimi? Adovlar. Men ishga tayyor mashinamiz. O'rtoqlar. Shumka. Mana. Eshiklar shumka. Oynaklar knopkada.
Ko'ryapsizlar, oyoqdagi ham zo'r ko'riklardan tashlab qo'ygan. Chexollar ko'rib turibsizlar. Chexollar ham zo'ridan taqilgan. Gazlari o'rnagan, ha? Gazi ham bor o'rtoqlar, mana ko'ringlar-chi. Oo, mana batizimizni qaranglar. Hoppa. Mana o'rtoqlar. Choklarni ham ko'rishlar mumkin. Chop toza mana. Gazimiz. Hop, nech pul edi aka bu? 1.5 kelishtirib beramiz. 1.5 ming kelishtirib beramiz. Faqat naqd. Yo, variant ham bormi? Batter ham yo'q, ha? Faqat o'rtoqlar naqd puli borlar, aloqasi qolsa 4dan tushib beramiz aka. Yo, 4dan tushib bermaymiz. Tushmaymizmi? Naqdqa ya? Sanashga bo'lsa. Yo, bir o'ylab ko'rasizmi? Hop, to'r atrofida ekan-da demak, ha? Ha, o'rtoqlar to'r atrofida kelishtirib beramiz. Mashinaning lekin holati yaxshi ekan, ko'rib turibsizlar. Yurgani qancha? Yurgan 246. 246 ming yo'l yuribdi. 2014. Va bitta eshikda ozgina qirilganiga sepilgan, qolgan joylari top-toza ekan. Endi xohlagan ustangiz bilan kelib, minib ko'rib, tekshirib olasizlar. Generali bo'ladimi? Bo'ladi. Bo'ladi, generali ham bo'ladi. Telefon nomer? 93. 3-7. 7254, ha? Bo'ldi. Shu nomerlarga do'stlar, faqat iloji boricha kunduz telefon qilinglar. Kechasi telefon qilib akani bezdir qilmanglar. Kechqurun hamma ham dam oladi. Aka, shuning uchun iloji boricha chetdan ko'rayotganlar O'zbekiston vaqtiga qarab. Spark ham bor. Ana akada Spark ko'raylik-chi qani. Nechchi yil aka buni? 16. O'rtoqlar Spark ish qo'zlariga mana Sparklarimizdan ham ko'rsatib ketamiz mana. 16 qancha yurdi? 16 160 ming yo'l yurgan. Qanaqa motor bu? 65 motori. Motor katta motor. Katta motor, ha? Ikkinchi pasi kraskasi? Top toza. Petnor rektivkalari ham yo'q. Ana, o, ana zo'r ekan mana shu do'stlar, mana ko'ring. Gazlargacha qo'yib qo'yilgan. Gap bo'lishi mumkin emas. Salonlarni ham qaranglar. Salonlar ham yaxshi holatda. Chexolni ko'rib turibsizlar, yaxshisidan taqilgan. Ko'riklar bor. Mana. Yurgan qancha dedingiz? 165. Ha, 165 ming yurganda. Tanirovkalar bo'lgan o'rtoqlar, banan faralagacha qo'yib qo'yilgan. Video registrator ham bormi? Zadni kameralar. Ha? Gap yo'q. Mana holatini ko'ringlar-chi. Nech pul endi aka bu? 7000. 7000? Kamaytirib beramiz, ha? Variant yo'q bunga? Bu ham faqat na. Qancha endi so'raymiz endi buni? 6-6.5. Kelishiladi. O'rtoqlar 6-6.5 atrofida kelishtirib beriladi. Xo'p. General bo'ladimi aka 701 ga? Bo'ladi. Ana o'rtoqlar 701 nomeri bilan generalni meni yuksaklar bo'lar. Hujjatlari muammo bo'lmaydi. Telefon raqami 93. 93lik 3-7. 72 54. 72 54 raqamiga do'stlar mana aloqaga chiqorasizlar. Qiziqqanlarga mana Sparklari ham bor ekan akada. Gap yo'q. Aka bozorni bilsin. Salomat bo'ling. Ha. Xo'sh, do'stlar, ketdik. Mana tomonda yana bitta matizlarimizdan ko'rib qo'yaylik. Ha, arzonroqlardan, ha. 3000lik atrofida bo'lsa ham, 2500, 3000lik atrofida matizlar. Voy, kimdan ekan bu matiz? Ha, egalari kim ekan? Sizlardan emasmi aka? 2700. Osh o'rtoqlar egalari qaygadir ketib qolibdi. Hop, hop, shunday deb turaylikchi, bu gaz kepasi ko'ramiz. Sizlardan akamatingiz? Ha? Sizlardan? Ko'rsak bo'laveradi. Ha, chatmasmi? Xo'p, aka. Nech pul deyapsiz? Narxini bilib qo'yaylik, hech bo'lmasa. Uch kozgina, necha yil? 2007, 3000 kam bor. Yaxshi, aka. Bozorni bersin. Xo'sh, tak. Qizilni ko'rdik, ha? Bardoyni ko'rdik. Bu necha yillar? Sizlardan bu? Necha yillar? 2006. Xo'p. Do'stlar, mana ko'ringlar-chi, 2006 ni ham bitta ko'raylik, ha? Xo'p, menimcha kanseler ham bor ekan. O, kraskasi qanaqa ekan?
Ha, lekin o'tar kaltaklar yo'q, ha? Qancha yurdi? 120 ming yurgan. 89 MX. 89 MX konditsioner ekan. Xo'p, bo'ldi. Motorda rasxatlar yo'q, ha? Yo'q, uch oy bo'ldi qilingan. Hadoylari ham yaxshimi? Yaxshi. Yaxshi. O'rta olaman, ko'ringlar-chi, balonlari. Hozircha yurtdirsak bo'lar ekan, ha? Chexollarda mana ko'rib tursizlar, yaxshidan taqilgan mana tarpedalarimiz. Ko'riklar tashlangan. Gazlar o'rnagan aka? 32-yilgacha. Oho. Anchagina bor ekan. Nechi pul deyapsiz sizga? Bu 3.5 ming atrofida sa. Kami bor. Kami bor, ha? Xo'p, bozor qildingizmi aka bunga? Ha. Qancha kirdi? 3100. 3100ga bermadingiz? Ha. O'shamiz aka. Namangan bozorida. Ha, Namangan bozorida. Demak, qo'shiladimi? Yo, o'shanga bo'lsa berasizmi naqqa bo'lsa? Naqd bo'lsa beraveramiz. Beraveramiz. Ana o'rtoqlar, $3100 naqd bo'lsa beraveraman deyapti. Generalni bo'ladimi? Hammasi. Generalni ham bo'ladi. Telefon raqam 90. 90 lik 599 00 72 raqamiga do'sa mana bemalol aloqaga chiqib olsa variant bor deydi, faqat naqdga. 3100 shuni olib kelsanglar, mana menib ketaveradi aka. Bo'ldi. Aka bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xo'p. Xo'p. Tak, bu kimdan ekan? Sizlardan? Ko'rsak bo'lam. Nechchi yil? 2011, ha? Xo'p. Kraska qanaqa buni? Kraska kelo yonishida bor. Ha, yon eshikda. Udar udar pudar bo'lmaganmi? Yo'q. Asjit. Asjit. Ha, qirilgan, surilganigami? Xo'p, bo'ldi. Yurgani qancha? 300 ming? Bol, 300 ming atrofida yo'l yurgan. Motorda rasxatlar yo'qmi? Motorda rasxatlar yo'q deyshyapti o'rtoqlar. Hal gaz ham o'rnamadi bunga. Yo'q, benzin. Bitta gaz bor. Agar kelishib qolsa gaz qo'yib beramiz. Ha, gapa ruxsati bor. Ha. Xo'p, kelishib qolinsa o'rtoqlar gazini ham qo'yib beraveramiz deyshyapti. Balonlarni ko'ringlar mana. O'rtacha balon. Balon o'rtacha. Salonlarni mana ko'rsatib qo'y. Super o'rtoqlar mana. Hop, yurgani 347 ming ekan o'rtoqlar mana. Aniqrog'i. Delolin ko'riklari bor. Mana ortidan umumiy ko'rinishlari. Nech pul aka bular? 3600. Kamaytirib beramiz. Faqat naqd. Bank ham beramiz. Bank qancha bilan chiqadi bank? Bank. Ha, bo'ldi. Bankka ham bor ekan xolos. Hop. Naqqa 3 dan tushamizmi? Yo'q. Uch atrofda. 34 ga beraveramiz naqdga. Oxir 34. Oxir 34. Buni kam yo'qmi? Ya, barakasiga o'tib berasiz, necha bo'lsa? O'shanga, o'shanga gaz qo'yib beramiz. Bo'ldi. 34 ga o'rtoqlar mana gazini ham qo'yib beramiz, deyapti. Generalni bo'ladimi? Generalni bo'ladi. Generalni bo'lar ekan o'rtoqlar, mana ko'ringlar, ma'qul kelsa. Telefon raqami necha aka? 93 kod bilan, hop. 274 291 raqamiga do'sa mana bemalol aloqaga chiqishlar mumkin. Mana Matiz so'raganlarga.